9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan yurtimizda urush qatnashchilari hamisha e'tiborda alo abdulaziz o'ylab eshitaman 9 may xotira bayrami munosabati bilan mijozlarimizga biror bir yangilik tashkillashtiring bo'ldi ho'p tushunarli Tak, bu video отмен 9 may uchun video olamiz ketdik baraka oilasi hatto bayramlarda ham mijozlarga qulaylik qilishdan charchamaydi faqatgina bir kun to'qqizinchi may kuni barcha vaucheri bor mijozlarimiz mahsulotlarni o'ttiz foiz ustama bilan xarid qilish imkoniyatiga ega bo'lishadi bu degani agar sizda besh yuz ming so'mlik vaucher bo'lsa o'sha kuni kelib olti yuz ellik ming so'mga xohlagan mahsulotingizni olib ketishingiz mumkin vaucheringiz bo'lmasa ham buni muammosi yo'q to'qqizinchi may kuni do'konlarimizdan biriga tashrif buyuring mahsulot sotib oling va o'sha kuni o'zidayoq vaucherga ega bo'lasiz o'sha vaucherga o'ttiz foiz ustama bilan istagan mahsulotni xarid qilasiz baraka savdo xotira va qadrlash kuni muborak bo'lsin